Menga qaydan 20 sotlik yer ajratib berdi? Bu 20 sotlik joyi o'zim olganmi? Ular menga 46 ming, 48 ming pul bergan ekanmiz. Siz demak hech qanaqa pul ham olmagansiz. Yo, turibdi-ku masalan, muammo yo'q-ku narsada. Men qanaqa menga meni chaqirib buromati shunday shunaqa qilib qaysi bet bilan chiqib, men 20 sotlik ularga yer berganmi? 48 ming pul berganman deyapti. Vijdoni bormi odam zotda, ha? Nimaki? Qancha baholash bo'lsa, 60% to'lab berasan deganlar shu. Pastan qibaraman sanga, bitta joy 2 sotlik qolgan, xolos, sanga bo'lmasa ekan pastan qibaraman dedi. Bo'pti dedim, shu gaplarni ikkitmadim. Bu Nodirbek deganingiz videoda bormi? Chiqish qilganmisha xo'man sizlar? Bormatda chiqish qilmagan u. U prosta ularni o'rtakash xolos. Ha, o'rtakash. U hech kim emas aslida, o'rtakash. Bular ham aslida hech nima qilmaydi. O'zsiz hech nima qilolmaydi bular ham. O'sha zaps bor-a hozir sizda? O'sha hech nima hal bo'lgani yo'q. Buni ko'rsata olamiz. Demak, hozir ekranga qo'yamiz shu holatni ham. O'sha highlight watch bilan gaplashganingizda ular 60% to'lab berasan deganlar-da, shunaqami? Qochgandi, negadir Kuman uz kegan payti, o'sha hech qanaqa savolsiz o'zi o'sha gapiryapti. Lekin u odam bormidi o'sha payti? Tenderda bo'lganmi, qatnashganmi? Shunchalik o'zini yaxshi ko'rsatib, shunaqa qilib joyi olgandan ko'ra olmagan yaxshi emasmi, ilom aka? Mayli nasib qilsin ularga, mana adovatim yo'q. Lekin erkak bo'lib Laos bergandan keyin, ilom aka, Vladokni oldida Laos degan, o'sha Nodirbek. Assalomu alaykum aziz, siz bilan O'zbekiston ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhom Jalimjonovich Qosimov. Facebookda qo'ydik, mana bir necha kun avval qo'ydik. Shu kasorsoylik tadbirkorga nisbatan o'sha javob xati bo'pti ekan, javob chiqish bo'pti ekan, Human Us saytidan. Endi shu holatda men gapirib o'tmoqchi bo'lganim, ikki tarafni o'rgandik, ikki tarafni eshitdik deyilgan gap bo'lyapti. Mana shaxsan biz shu holatni o'rganish bo'yicha biz o'sha ikkinchi taraf deb aytilayotgan tashkilotning rahbari, uni o'sha sotib olganlar, yerni sotib olganlar, kimgadir pul uzatganlar hammasi bilan bog'lanishga harakat qilganmiz. O'sha yerda Zafar Ikromovni bu ishga biz bilan muloqot qilishdan qochganligini bir necha bor e'tirof etganmiz, qaytib borganmiz, lekin Human Us'ga qandaydir o'sha Zafar Ikromovni bir o'rinbosarimi chiqib turib bir bo'lmagur gaplarni gapirgan, haqiqatdan ham bu yolg'onligini o'z isbotini topishi bor. Ya'ni qanaqa deb isbotlaymiz? Bu narsani asoslaymiz degan holatda biz ko'radigan bo'lsak, endi bir necha bor bordik u yerga, video zapislarni ham qo'yganmiz, video yozuvlarni ham qo'yganmiz. Biz ulardan o'sha holat bo'yicha, aynan o'sha tender qanday o'tgan, o'sha diagnostika markazi qurilishi bo'yicha nima ishlar bo'lganligini qiziqib bilish, ulardagi holatni bilish uchun borganimizda bo'lmadi. Bundan keyin mana hozir mana ko'rasiz, viloyat hokimiga ham bu masalada ko'rinish qilib bildirish berilgan. Hech qanaqa javob bo'lmaganligini, mana tekshirdi deganlarni mana yozuvlari ham bor, mana video zapisda ko'rasiz buni. Ilhomjon, sizga savol bor-da. Orzu va hayot loyihasi rahbari Ilhomjon Qosimov. Assalomu alaykum barcha shu anjuman qatnashchilariga. Bizni o'zimizni bir yo'nalishimiz bor, judayligi bir nima deydi, hamma narsaga xolis qarash, keyin ikki tomonlama o'rganish, boshqa degan holatlar bo'ladi. Endi men bir ozgina e'tirozlarim bo'ladi mana shu yerda o'tirgan bir ayrim bir rahbarlarga. Shu Namangan viloyatimizda Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari sifatida mana harakatlanamiz hamma narsani ochiqcha qilishga. Anchadan buyon mana osilib turibdi o'sha masala. Og'irsiz gap ham chiqib ketibdi aholini ichida, Ilhom jim bo'lib qoldi, u masalani ko'tarmadi, qandaydir manfaatdor bo'pti deganda mana shu Zafarjonik ekran o'tiribdilar bu yoqda. Bularga mana oldingi safar ham bir ko'rishilganda aytdim, rasmiy munosabat berib qo'ying biz chiqargan materialga, biz chiqargan holatga deb. Lekin mani tekshirishdi, boshqa qilishdi, aybim yo'q meni deyilgan holat bor. Vaholanki manda hozir ham olib kirishim mumkin, mashinada turibdi, faktlarim bor. O'sha yerda qonun buzilish holatlari bo'lgan, bitta tadbirkorga nisbatan. Agar imkoniyat bo'lsa, mana o'sha faktlarni bergan holatda shu kuchli tartib tizimlari tomonidan, mana shu prokuratura, ichki ishlar tomonidan bir bizni ham bir arzimizni eshitsa, biz o'sha yerga hujjatlarni bersak, xolis o'rganib qilinsa, agar men tuhmatda ayblanadigan bo'lsam, tuhmatim uchun javob beraman. Mana shu masala edi. Rahmat. Rahmat. Endi Ilhomjon aka, siz bir loyiha rahbari sifatida bilamiz, bu loyiha bo'yicha yaxshi tashabbuslarni oldiga surgansiz. Mana mehribonlik kunlari, kattalardan xabar olish, har haftani juma kuni adashmasam.
Cuma günde mana şu teşebbüslerinizi qo'llab-quvvatlaymiz. Ana birgalikda sektor rahbarlari bilan ko'rib chiqamiz ve hiç qaysi tashkilot tomonidan vaqtida munosabat bildirilmasligiga yoki qanaqadir ta'ziqqa yo'l qo'yilishiga biz ruxsat ham bermaymiz. Unga bir kerak bo'lsa chora ko'ramiz. Hozir kunda unaqa umuman mumkin emas. Nimaga primoy efirga ruxsat beramizki? Bemalol. Chunki u primoy efirda odam o'ylaydi ham, har xil gaplarni o'ylab gapiradi. U ham kerak. Bu shunga tayyor bo'lishimiz kerak. Prezidentimiz shunga yo'l ochib berib, shunga mana yashash va ishlash o'rgan degan oldimizga vazifa qo'yganlar. Shu nuqtai nazardan sizni savolingizga keng javob berish mumkin, lekin qisqa qilib aytganda biz doim hamkorlik qilishga tayyormiz. Endi mana tender qonuniy o'tgan deyilgan holat bor. Asli mana Zokirxonni o'zlari bilan o'tiribmiz. Sizga men endi aytadigan bo'lsam, o'sha Xumanuzdagi videoni ko'rdingiz-da. Videoda ko'rganingiz bo'yicha bular o'sha 1 yil oldin u yerda arendaga ishlatganligini gapirgan. Keyin undan keyin u yerda haqiqatan diagnostika markazi qilinishini, sizga qandaydir 20 sotug yer berishganligini, yana qandaydir o'sha 46 million summada pul to'lashganligini gapirishgan ekan. Biz tadbirkor Abduhakim Abdulhayev bilan murojaat yuzasidan suhbatlashdik. Sizga bitta savol, siz 4 sotlikni sizlarga bergandan keyin yana sizlarga boshqa joydan joy bergandan keyin sizlardan kompensatsiya puli undirildimi, undirilmadimi ularga? Ha, ular biz mana shunaqa shuncha xarajat qildik, belgilandi, nima qildik, keyin biz o'zimiz shotimizdan uni shotiga 46 million pulni o'tkazib berib, qon ham yo'q tishdi. Ha, shopto qonnamasini qilib o'tkazib berdik. Hech qanaqa muammo bo'lmasdan turib biz o'zimiz tinch qurilishimiz qilib tursak, yana endi mana shuna qilib o'rtamizdan yana nima murojaat qilib chiqyapti, biz buni tushunmay qolyapmiz. Keyin u 4 sotug yerni bizga shunday bergandan keyin qaytarib, o'sha 4 sotug yerni o'rniga unga Gurmurondan 20 sotug yer bergan. Biz o'shalarni hammasini eshitib, ha, tama yo'q nima bo'ldi deb, endi qo'ldan kelguncha mana shuni obodlashtirib, nima qilib xalqimizga bir yordamimiz, sistemimiz qo'ysa, xalqimiz bizdan minnatdor bo'lsa, biz xalqimizga qancha mehnat qilsak, shuncha shartnomadi bo'ladi. Yani shuni qanaqa izohlab berasiz? Xolam, assalomu alaykum, demakli. Mana ko'rdingiz, shunchalik chiqishlar bo'ldi, hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Endi ular tarafiga gapiradigan bo'lsam, menga qaydan 20 sotug yer ajratib berdi? U 20 sotug joyi o'zim bo'lganmi? Ular menga 46 million, 48 million pul bergan ekanmiz. Agrobankka borib aytsam, 48 million tushdi dedi. 18 millioni bizda turibdi, 18 millionini qaytib olgan o'zlari, tortib olgan deyishdi. Qanaqa qilib menga 48 million bergan? Ular menga o'shanga hayron qolyapman, narsaga. Siz demak hech qanaqa pul ham olmagansiz? Yo'q, turibdi-ku, masalan, muammo yo'q-ku narsada. Men qanaqa menga meni chaqirib, buromati shunday qilib, qaysi bet bilan chiqib, men 20 sotlikka yer berganman, 48 million pul berganman deyapti. Vijdoni bormi odam zotda, ular menga shunchalik qilib odam ana qilib, agar menga shunchalik bergan bo'lsa, 50 million, 60 million bilan bitadigan bo'lsa, shu narsa. Men ularga chiqish qilib, mashina qilib turmasdim. Ular mana hammasi chaqirtirib aytganda, ular aka, bo'pti, sizni pulingizni qilib beramiz. Konvitasi pulini qilib beramiz deyman. Viloyatga ham bizni chaqirtirib, o'sha Nodirbekka ham hokimlarga chaqirtirib, qancha baholash bo'lsa, 60%ni to'lab berasan deganlar o'sha. Pastdan qilib beraman senga, bitta joy 2 sotlik qolgan xolos, senga bo'lmasa ekan pastdan qilib beraman dedim. Bo'pti dedim, shuni gaplarini qilmadim. Keyin bularga aytdilarki, shunaqa to'lab berasan desa, bo'ldi biz to'lab beramiz deb, mana shu 2 yildan beri hech qanaqa bir to'lov bo'lmadi, hech siz baholatganmisiz o'sha holatni? Bir marta kosmosoyda baholattirdim. 200 qancha chiqdi? 300 qancha? Million mi? 300 necha million chiqdi-da? 400 mingga yaqin chiqqanda Nodirbek degani, "Hey, kosmosoylar nima yaxshi qilmaydi" deb Viloyatga aytsak, Viloyatga Said Ahmad akani jo'natdilar. Viloyat arxitektur qurilish bo'limi boshlig'i. O'sha paytda. Ha, o'sha paytda. O'sha kishi chaqirtirib, bir qanaqadir Anasxon akani shunaqa degan baholovchi ekan Namangan shahrida. O'sha kishini chaqirtirib, Nodirbekka ham chaqirtirganmiz. Ana bittakda xodimlar ham bo'lgan. U Nodirbek deganingiz videoda bormi? Chiqish qilganmi o'sha Xumanuzda? Bir marta chiqish qilmagan u bola. U prosta u bularni o'rtakashi xolos. Ha, o'rtakash. Hech kim emas aslida o'rtakash. Bular ham aslida hech nima qilmaydi. Uysiz hech nima qilmaydi bular ham. Ularni faqat bu yoqqa yurdisa, bu yoqqa yurdisa, bu yoqqa tashadigan odam bular aslida. Keyin chaqirtirgandan keyin viloyat arxitekturiga borganimizdan keyin shunaqa baholov bo'lgandan keyin to'lab berasanmi desa, "Bu to'lab beraman" degan. O'sha Said Ahmad aka hozir viloyat
hokimning o'rinbosari bo'pdilar o'sha. O'sha kishi ham guvohlar. Men viloyat hokim xalla aytmasiga ham necha marta Telegramda ham jo'natdim. Mana aytyaptilar o'zlari ham. Men 3-4 kungacha qancha berdi dedilar. Men aytdimki, 3 kungacha menga hozir 30 ming pul tushirgan xolos desam o'sha aytyaptilarga ahmoq bo'ldilar ekan deb. Bo'pti hal qilamiz deb 3 kungacha hech nima. O'sha zaps bor-a hozir sizda? O'sha hech nima hal bo'lgani yo'q. Buni ko'rsata olamiz. Demak, hozir ekranga qo'yamiz shu holatni ham. O'sha highlight boshi bilan gaplashganingizda ular 60% ni to'lab berasan deganlar-da, shunaqami? U o'zi hukumatda aytilgan. Shu narsa. Men necha martadan eshitib 3 ta 4 ta nomerlarga jo'natib yubordim. Iltimos shu masalani hal qilib bering menga dedi. Mana yerga yozilgan narsalar ham bor, turibdi. Bu demak, 4 sentyabr 2019-yili hal qilib bermagan. Qancha berdi hozirgacha deb yozibdilar. Demak, u yolg'on ekan. 48 million emas ekan, berilmadi pul, to'g'rimi? Ha, berilmagani yo'q. Shunaqa chiqdi. Qanday qilib men pulni olganman? Ha, demak, hozir 30 million pul tushirgan xolos, boshqa pul tushirmadi. Agar 50 million, 60 million bo'lganda men pulni bahrdan kechardim, bilmayman aka. Una u joy ulardan ham, mandan ham qo'yib ketadigan joy. Aslida odamdan vijdon, insof bilish kerak. To'g'rimi? Men birinchi qaror chiqartirdim, mana qo'lingizda turibdi. Qarorimni qanaqa qilib, ular nima qilgan, mana qarorimni bekor qildirdi. Mayli dedim, keyin tenderga qo'yamiz dedi. 2 oydan keyin tender bo'ldi. Hozir buni qonun qoidasi bo'yicha hozir gaplashib, aniqlik kiritib olsak, chunki hech kim tushunmaydi, buni tushuntirib o'tamiz hozir. Mana hozir shu 2017 yil 3-avgustdagi 918 sonli Qozog'iston tumani hokimini qaror turibdi. Qaror bo'yicha Bahodir Janaka Yusuf bo'lgan ekan, o'sha davrda ham 2017 yil ham o'zlari bo'lgan ekanlar. Xo'p, mana o'sha qarorda ko'rsatilishi bo'yicha o'sha yengil tipdagi savdo maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari qurilishini loyihalash va qurish ruxsat berilsin deyilyapti. Xo'p, Qozog'iston tumani arxitektura qurilish bo'limi Abdullayevga mazkur qurilish uchun tegishli loyiha hujjatlarini kelishib berish vazifasi yuklatilsin deyilyapti. Undan tashqari demak, Qozog'iston tumani Navro'z mahallasida yashovchi, xo'p. O'sha shahar sozlik litiyduk bosh loyiha qidiruv tashkiloti kesishmalar yo'l bo'yicha qayta ta'mirlash loyiha taklifiga asosan xo'p, Ibn Sino ko'chasi hududidagi tuman hokimligi zaxirasidagi 9956 metr kvadrat yer maydoniga yengil tipdagi savdo maishiy xizmat ko'rsatish obyekt qurilishi loyihasi ruxsat berilsin deyilyapti. Demak, hop. Ha, bu yerda mana o'sha hujjat bo'yicha ko'rilib turibdi. 2017 yil 3-avgustdagi 918 sonli qaror bilan o'sha litiyli hujjati bo'lganligi, yana nima deyiladi buni? Namangan viloyati arxitektura va qurilish bosh boshqarmasidan qilingan ekan hujjatda tayyorlangan ekan. APZ derkan, APZ qilingan ekan. Qozog'iston bu qaror ilonaga gapingizni bo'ldim, men bor zo'r. Qaror bekor qildirdi. Bu qaror bekor qildirishdi. Ha, menga aslida prokuratura xat berish kerak ekan. Xat berilmadi ham. Mana bekor bo'ldi. Tenderga qo'yamiz deyishdi. Demak, bu tenderdan oldin sizga qaror chiqarib berilgan. Oldin menga. Bu qarorni kim bekor qildirgan? Kim uni? Ular bekor qildirgan. Kim ular? Tanish bilish qilib monopoliya Zafar Ikram. Ha, Zafar Ikram qildirdi. Ha, demak o'sha Zafar Ikram rahbarligida bu yoqqa chiqarilgan qarorni bekor qilishgan birinchi, keyin o'sha joy bo'shligini, o'sha joy qayta ta'mirlash kerakligini bilib qolishgan, to'g'rimi? Bilib qolib turib bu yoqqa qilaman degan joyi mana asl haqiqat gapirib turibdi. 2017 yildan bu yoq o'sha egalik qilgan ekan o'sha joyga qaror bo'yicha. Endi mana noqonuniy tartibda o'sha Zafar Ikromovni qandaydir o'sha harakati asosida bu qaror bekor qilingan. Lekin bekor qilinganligi to'g'risida birorta naqa bo'lmadi. Menga bironta xat bergani yo'q hech kim. Aslida berish kerak ekan. Menga hech qanaqa xat bergani yo'q. Keyin bilsam tenderga qo'yamiz deb gazetaga e'lon berishdi. Xo'p, 2 oy 10 kundan keyin sразу 2 oydan keyin boshlandi tender. Men bilan o'shalar faqat parandachilik naqa firmasi bor ekan. O'shalar qatnashdi xolos tenderda. O'sha kungi 2018 yildagi tenderda 50 kishimi 60 ming kishimi o'sha yerda odam bo'lgan. O'shalar ham bu ularniki 4 milliard bo'lgan. Ha, mana o'sha narsaga hozir mana o'sha 4 milliard bo'lganligiga to'xtalib o'tamiz. O'tgan safar ham gapirgan edik. Mana biznes reja turibdi. Mana qo'limizda biznes reja turibdi. Bu o'shani Mirza Abdullayev ekan-a.
o'sha Mirza bilan ularning ikkinchi tarafi, o'sha ligi Xumanimizdan chiqib biz egalik qilganmiz deyilgan joyga mana o'shalarning hujjati to'liq bizda turibdi. Investitsiya shartlarini bajarish uchun sarflanadigan mablag' va ishchi o'rinlarni yaratish deb turib mana bu yerda kiritilgan ekan, qo'yilgan ekan o'sha hujjatda. 2 yil muddatga deyilyapti. Bular qo'yayotgan pul jami investitsiya kiritish 4 milliard 645 million 500 ming so'm ekan. Ana ularniki. Lekin mana o'shanda ham Xumanimizni ham gapirishyapti 7.5 million deb. Uni qayerdan olishdi bilmayman. Mana hujjat. Keyingi safar ilamaki mana gapirish. Hozir. Bu narsaga aniqlik kiritib olishimiz kerak. Demak 4 milliard 645 million 500 ming so'm. 570 ming AQSh dollariga to'g'ri kelar ekan. Bu o'shalarni biz tenderda 7.5 milliard yutib oldik deyilgan joyi. Ana o'sha kuni o'tgan tender bo'yicha aytyapmiz-da biz. Siz o'sha aytgan 50 ta odam bilan. Keyin mana endi bu yoqni firmasi nom Universal Lochin xususiy korxonasi mana. Unda yozilyapti mana 6 milliard 650 million so'm bo'lyapti. Bu degan gap ulardan 2 milliard ko'p. Ulardan 2 milliard ko'p. Endi mana shu tenderda bu yoqni hujjat bilasiz tenderda baribir o'sha paketlangan holatda, muhrlangan holatda kirib keladi. Ularniki 4.5 milliard bo'lyapti, ularniki 6.5 milliard. O'z-o'zidan 2 milliard so'mlik bularni o'zi ortiqcha investitsiya kiritishiga asoslar bilan hujjatlar bilan qilingan. Ana undan keyin o'sha biz olgan hujjatlar bo'yicha mana endi kelib chiqyaptiki, mana men buni o'qib eshittiraman. Namangan viloyati hokimining 13.02.2018-yildagi 112-sonli qaroriga asosan Kosonsoy tumani Guliston 2-mafiya sobiq teri tanassul dispanseri bino va inshootlari nol qiymatda berilishi belgilangan. Aslida bular o'zi olib olgan qaror bilan aslida. Keyin bular o'sha bekor qildiryapti. Bekor qilinganlik qarori bekor qilinganligi bu yoqda e'lon qilinmasdan nol balansda nol qiymatda berilishini belgilab qo'yishyapti. Bular hokimining qarori bilan. Hududiy tanlov komissiyasining 14.02.2018-yil 2-sonli yig'ilish bayoniga asosan Kosonsoy tumani Guliston 2-mafiyada joylashgan sobiq teritorial dispanser bino va inshootlarga 2 yil davomida 800 million so'm investitsiya kiritish va yangi 25 ta yangi ish o'rinlarini yaratish sharti belgilangan ekan. Xususiy tanlov komissiyasining 08.05.2018-yildagi 5-sonli yig'ilish bayoniga asosan o'tkazilgan tanlovda obyektga 3 fuqaro Kamolov bu yoq birinchi o'rinda Muhammadxonovich ko'rsatilyapti. Universal Lochin xususiy korxonasi Salima Nurbek MCJ talabgorlardan takliflar kelib tushgan. Demak Salima Nurbek hamda Universal Lochin. Universal Lochin ki hozir ko'rdik 6.5 milliard investitsiya kiritaman deyapti. Salima Nurbek 4.5 milliard investitsiya kiritaman deyapti. Hujjatlari turibdi. Kelib tushgan takliflarni hududiy tanlov komissiyasi talablari oldida ochildi. Mana o'sha ochilgan paketlar. Ushbu obyektga birinchi talabgor fuqaro Kamolov pasport seriyasini yozilyapti. Kosonsoy tumani YB tomonidan berilganligini. Xo'p. 24 oy mobaynida sizniki ekan mana xususiy korxona, lochin 24 oy mobaynida 6 milliard 650 million so'm. Mana o'sha investitsiya kiritish va yangi 50 ta o'rin taklifi ish o'rin yaratish taklifi berilgan ekan bu yoq tomonda. Ushbu obyektga 3-chi talabgor Salima Nurbek MCJ tomonidan 24 oy mobaynida 4 milliard 645 million so'm investitsiya kiritish. Mana bu yerda ham xatda yozilyapti, taklifi bildirilgan. Komissiya a'zolari tomonidan taqdim qilingan loyihalar o'rganib chiqilib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 06.10.2014-yildagi 279-sonli qarori bilan tasdiqlangan davlat mulki obyektlarini xaridor tomonidan investitsiya va ijtimoiy majburiyatlar qabul qilinish sharti bilan nol xarid qiymati bo'yicha sotish tartibi to'g'risidagi endi o'sha tartiblarni ko'rsatib, xususiy tanlov komissiyasining keyingi yig'ilishlarida ko'rib chiqish uchun qoldirish birgalikda hamda komissiyaning qaroriga asosan Kosonsoy tumanida joylashgan sobiq teritanassil dispanser bino inshootlari bo'yicha tanlov bo'lib o'tmagan deb hisoblansin va tanlov o'tkazish kunlari navbatdagi savdo
kullarga qoldirilsin. Shuningdek, Kosonsoy tumani MFA joylashgan sobiq tezi yig'ishda ko'rib chiqilsin. Demak, o'sha yerda bular hujjatda ham tasdiqlab turibdi, 6,5 milliard bu yoq investitsiya kiritayapti, 4,5 milliard ular kiritayapti-da, keyin negadir bu yig'ilish o'zidan o'zi bularniki yuqori chiqqanligi uchun to'xtab qolyapti. Shundan o'sha yerda Zafar ikromish turib, hamma turibdi, 50 kishi, 60 kishi bo'lgan. Turib sizga ishonchsizlik bildiraman sizning firmangizga deb shunaqa qilib sizga turib shunaqa degandan keyin hamma kelib tugadi tender. Tugagandan keyin o'rtada bir hafta mumkin bo'lgandan keyin yana bizga hech qanaqa xabar bermasdan, ular ham e'longa bermasdan sizga xufiyona qilib tender o'tkazib oldi-da bular. Bizni qo'shmasdan. Yana kim bizdan pas summa aytgan o'sha qanaqa firma shu firma? O'sha firma ha. YouTube chiqyapti-da, Ilhom aka. Endi mana bir narsa, bu narsaga e'tibor qilinadigan bo'lsa, o'sha yig'ilish bayonidan ko'chirma bu. Yig'ilish bayonidan ko'chirma. Haqiqatan ham gapida jon bor, qonuniy o'tyapti. Qonuniy o'tyapti, lekin negadir o'sha o'zi xohlagan odam, o'z-o'zidan korrupsiyani ochib turibdi-da bu. O'zi xohlagan odam yutmaganligi uchun ularni qo'ygan investitsiya kiritish taklifi past bo'lganligi uchun tender o'sha paytda o'sha Zafar Ikrom tomonidan qoldirilgan ekan. Mana. Lekin nima qani qonun bo'ladigan bo'lsa, nima uchun 6 milliard qo'yganini yutganligini o'zi hujjatlarda ko'rinib turibdi-da, ular ishonchsizlik bildirib 4,5 milliard qo'yganga mana 2 haftadan keyin deyapsizmi, 2 haftadan keyin o'zlaridan o'zlar uni g'olib deb turib topib berib yuborishgan. Mana shu yerda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, prokuratura ko'rib chiqishingiz bo'lgan holat bor-da. Buni mana o'sha televideniyada namoyish etilgan, viloyat hokimi bilan bo'lib o'tgan o'sha seminarda ham bu narsani gapirgandim. Endi hozirgi holatga kelib, o'sha bizdan qochgan, mana shu narsalarga aniqlik kiritib berishdan qochgan Zafar Ikromov, o'sha boshqarmani boshlig'i hozir o'sha respublika rahbariyatiga chiqishimiz arafasida ishdan ozod qilindi. Nimaga? O'z bilarmonchilik qilganligi, o'zi xohlaganda harakat qilganligini asoslab turib uni ishdan ozod qilishgan. Mana shu narsa ham bilinib turibdiki, o'z-o'zidan buni o'z bilarmonlik bilan qilib jinoyatdan qochish bo'lgan. Lekin buni endi oxirgacha biz borishimiz kerak bo'ladi. Bizda qonunlar hozir O'zbekistonda juda yaxshi ishlab turibdi. Shu qonunga asosan buni vazifasidan ozod qilish bilan qutulmasdan, vaholanki mana shu qilingan ishlar uchun ham hammasiga javobgar bo'lishlik kerakligi, bu yoqqa tadbirkorga yetkazilgan zararni qoplab berishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan keyin o'sha humanus o'rganadigan bo'lsangiz, mana bizda hujjatlar bor, kelib bemalol o'rganishingiz mumkin. U yoqdan sizga misol uchun qanchadir mablag' berishgan bo'lsa, shu buyurtma asosida hisob raqamingizga pul tushirib berishgan bo'lsa, bu yoqam uchun yarmini tushirib beradilar haqiqat ochilishi uchun. Yo, noto'g'rimi gapim? To'g'ri. Misol uchun ular 10 million bergandir, 20 million bergandir, bo'ringani 100 million pul bergan bo'lsa, lekin haqiqatni ochish uchun faqat siz bir tomonlama o'rgangansiz. Ya'ni biz necha bir necha bor biz borgan o'sha mulk qo'mitasi, o'sha mulklarni davlat mulkini, o'sha xususiy mulklarni sotish, boshqa qilish, davlat aktivlarini sotish boshqarmasini boshlig'i biz necha bor borganimizda kasalman, yo'qman, boshqaman degan paytda video zapislari bor. Qochganda negadir human o'z kelgan paytda o'sha hech qanaqa savolsiz o'zi o'sha gapiryapti. Lekin u odam bormidi o'sha paytda tenderda bo'lganmi, qatnashganmi? Mana o'sha yilgi Zangor ko'ynakda mana gapirgan. U bo'lmagan, Zafar Ikromov bo'lgan. Zafar Ikrom o'zi bo'lgan. Demak, mana bo'lganda u Napoleon, o'sha paytda Napoleon boshlig'i bo'lgan. Ular bo'lmagan. Shuning uchun mana bizda hujjatlar turibdi. Mana biznes rejalar, o'sha hamma biznes rejalar, tenderda qatnashilgandagi hamma hujjatlar mana turibdi. Buni endi qanaqa izohlasa bo'ladi? Mana bu yog'iga ham turibdi, ikkinchi tarafiga ham turibdi mana shu hujjatga berilganlar, mana takliflar, qancha mablag' nima qilinishi. Ana o'sha Zafarga nimaga ikkinchi safar e'lon bermasdan Ilhom aka xufiyona qilib o'tkazib yuborishgan? Yo, bu yerda o'z-o'zidan bilinib turibdi bu vazifadan ketishi. Keyin bizga o'sha paytda o'z vaqtida javob bermaganligidan bilinib turibdi, bu yerda korrupsiya aralashgan. Agar korrupsiya aralashmagan bo'lganida, agar siz bu yerda hech kim bo'lmagan taqdiringizda ham nima uchun mana siz bu yerda hech kim bo'lmasangiz nima uchun sizga bular kompensatsiya pulini to'lab berdik deyapti? Nima uchun 20 sutlik yer berdik deyapti? Umuman agar bu odam aloqasi bo'lmaydigan bo'lsa nima uchun ular to'lab beryapti? Demak, bu odamni ovozini qandaydir holatda o'chirish kerak. O'chirdik deb o'ylashgan taqdirda ham to'lab berilmagan, o'sha yer ham berilmagan.
o'z-o'zidan xulosa qilish mumkin. O'sha hukumat uzu saytiga yana qaytadan murojaat qilib aytyapman. O'sha qancha pul to'lagan bo'lsa, tadbirkor o'zingiz o'sha pulni to'lashga, haqiqatni ochilishga aniqmisiz, roziligingiz bormi? Endi pul olganda ham oqlab qo'yish kerak-da. Pul olganda ham oqlab o'sha narsani to'g'ri qilish kerak. Bir tomonlama zakaz ishlab Humanuzdan chiqarib buni boshqa qilish. Men buni Facebook tarmog'ida ham qo'ydim, o'sha Telegram kanalimizda ham qo'ydim. Birinchidan meni jahlim chiqqani bir tomonlama o'rgangan deb. Yo'q, kechirasiz. Men har tomonlama o'rganishga harakat qilganman, lekin o'sha ikkinchi taraf qochib-qochib yurgan. Buni endi ikkinchi taraf o'rganmagan deb turib, Orzu va hayot loyihasini ham noxolis kuzatuvchi yoki noxolis fikr yurituvchi deb ko'rmasligini so'rayman-da. Shu narsa menga ta'sir qildi. Mana yana Zokir Kamolovni topdim. Mana bu hujjatlar viloyat prokuraturasi agar ko'rmaydigan bo'lsa, respublika prokuraturasiga beramiz shu hujjatlarni. Biz arizani ham qilamiz. Mana o'rganib chiqib, o'sha qonuniy javobgarlikka tortilish kerak bo'lgan. Mana Zafar Ikrom qochib ketgani bilan, ishdan endi qandaydir holatda ketgani bilan, lekin mana shu holatga javob berish kerak edi. Biz necha marta talab qildik u odamdan javob berishini. Javob bergani yo'q, qochib yurdi, boshqa qildi. Telefonda necha marta bog'landik. Ertaga gaplashamiz, indinga gaplashamiz dedi. Lekin faqat kamerasiz gaplashaylik, kelishaylik, shunaqa gaplar. Biz Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi ijtimoiy kelishmaydi, xolis o'rganadigan. Zokirjon, bu gaplaringiz bo'lsa gapiring. Buna gapim bor, nima desam bo'ladi endi. Chiqish qildik-ku-la, mana shunchalik xumo'zdan chiqish qilgandan keyin. Menga qayerdan qanaqa qilib bular yer berdi? Men uni o'zim olganman-ku, u yerda yoshlar mehnat guzara qilib o'zim. Bu tenderdan ham oldin olingan ha bu. Cho, endi tenderdan keyin bo'lgan bo'lsa ham o'zim olganman-ku uni. Bo'sh turgan yeri men yoshlar mehnat guzarida prezidentimiz qaror chiqartirgan. Demak, bu ishga umuman taalluqli joyi yo'q. Umuman aloqasi yo'q. Endi qanaqa qilib shunchalik nohisoblik qilib menga tuhma qilayotganini qarang. 48 million pul berganmiz, 20 sotlik yer ajratib berilgan deyapti. U hisobdanmi ilon aka? Mana shunchalik o'zini yaxshi ko'rsatib shuna qilib joyi olganlar ko'ra olmagan yaxshi emasmi ilon aka? Mayli nasib qilsin ularga, mana adovatim yo'q, lekin erkak bo'lib Laos bergandan keyin ilon aka Vladokni oldida Laos degan o'sha Nodirbek necha pul bo'lsa biz to'lab beramiz, o'sha pastdan qilib beramiz bu kishiga 30 sotlik pastni ham chiqartirganmiz, yoshlar mehnat guzari deb qaror chiqargan. Ha, gapirdi ular, gapirdi 6 sotlik yer berdikmi nima? Bo'lmasam to'lab bermadigan bo'lsa nima qiladi, aytib to'lab bermaymiz biz. Bo'pti deganda men o'sha joyni olaverardim 2 sotlik bo'lganda ham. Mayli o'shanda to'yaversin. Men roziman, nima qilsa qilgan bo'lsa bo'ldi. Lekin xudoni oldi javob beradi ular. Lekin mana oddiy misol, men boshlagan joyi oddiy misol osh tuzib kelsam, mana oshimni suzib kelgan joyimdan men osh yeydigan nima laganman. Ular olib qo'yishyaptida, shunga o'xshagan narsada. Nohisobli emasmi ilon aka? Ha, bo'lmasa nima deydi? Bu yerda shunaqa holat bo'lyaptiki, bitta tadbirkor topib unga qaror bilan egalik qilgan joyiga egalik qilish uchun bular o'sha haqiqatdan ham o'sha korrupsiya aralashgan, uzun oqlashga harakat qilyapti degan xulosaga kelamiz. Keyin yana bir narsa, Zokirxon, biz ko'rganimizda diagnostika markazini qayerda ko'rgansiz, shashlikxona qilinganligini? Qayerda ko'rgansiz? Aslida hammasini magazin qilib sotib bo'lgan ilon aka. Mana hozir o'sha narsa ham chiqyapti. U diagnostika markazi qanaqa qilib magazinda bo'lishi mumkin? Nagisa bir televizionaga chiqish qilganimizda hech nima yo'q edi. Ertasiga kelib ko'rsak, mana ko'rdingizku, o'zingiz ham guvoh bo'ldingiz. Sirozi reklamani yozib qo'yib. Shuning uchun prokuratura buni ishchil harakat qilib, bunga bir yondashib bersanglar yaxshi bo'lardi. Hamma hujjatlar bilan mana Zokir Kamolov o'zlari murojaat qilishga tayyorlar, to'g'rimi? O'shanga prokuraturaga buni beramiz. Agar haqiqatdan viloyat prokuraturasida ham qandaydir endi bo'ladi-ku, mana ko'ryapmiz. Respublika bo'lsa ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz. Ko'p joylarda o'sha prokuratura shu korrupsiya ishlarini qo'llab-quvvatlayotgan joylar ham bor, o'zini isbotini topadi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, unda bosh prokuraturaga murojaat qilamiz. Juda bo'lmaydigan bo'lsa, Zokirxon, endi nima qilasiz? Bosh ko'zingizdan xayr xudoy qilib qo'ya qolasiz, qonuniy yechim topmasa. Shunaqa qilamiz endi, xudo o'zi javob beradi. O'sha bo'yicha demak korrupsiya o'z-o'zidan borligini bu narsa asoslaydi. Siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Jamchi Qosimov bo'ldi. Yana qaytarib aytamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Barcha hujjatlar bor, qo'lda turibdi. Shu hujjatlarni taqdim etamiz. Shu hujjat asosida o'rganish. Mana shu diagnostika markazi haqiqatdan diagnostika markazimi yoki shashlik hausmi yoki bir do'konlarmi? Shunga aniqlik kiritilishini ham so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.